Assalomu alaykum, do'stlar, hammaga yaxshi kayfiyat. YouTube'dagi obunachilarimiz sog'misizlar, omonmisizlar? Bizlara порог larimiz keldi. Xo'p, bizani GP deydigan klientlarimiz ko'p. YouTube'dagi порог so'rab qo'ygan obunachilarimiz uchun отдельный bir maxsus video aytyapmiz. Nov-nov mashinalarga порог larimiz bor desanglar, bizada Equinox'a порог larimiz keldi. Bilasizlar, GM mashina Equinox. Keyin Chery mashinalariga kelgan, Haval mashinalariga kelgan. Xo'p, Jetour'a kelgan, Kia Sonet, Sorento bor, Trekkelning ikki xil varianti bor. Keyin BYD mashinalarimiz bor. И undan tashqari любой mashina topib beramiz. Sizni mashinangiz nechik mashina bo'ladigan bo'lsa, bizlar modelini, nechik mashinalikini yozib tashlasanglar, masalan, Tahoe, undan boshqami, электронный порог mi, bizlar yozib, ozgina заклад tashlasanglar, сразу bir kun yo 2 kunda порог laringizni tayyor etib oldirib beramiz. Установка xizmatlarimiz ham bor o'zlarimizda, do'stlar. Kima порог qarab yurgan bo'lsa, izlab yurgan bo'lsa, to'g'ri Wit House'ga kelasizlar. Порог larimizni assortimenti eng zo'ri, ko'pi Wit House'da, do'stlar. Xo'p, yangiliklarimiz ham ko'p bizada, do'stlar. Чехол larimiz toza assortiment, полик larimiz keldi toza assortimentda. Bagaj полик larimiz, Damoza порог larimiz bor. Oyna suvlarimiz keldi, do'stlar, originallari. Oyna suvni. Keyin Tracker 2 mashina uchun arka buferimiz kelgan Kia dizaynda dim xushro'y и dim видный, богатый bo'lib turadi. Izlab yurgan obunachilarimiz uchun Tracker 2 deydigan og'alarimiz bo'lsa, arka buferimiz bor bizada, do'stlar. Pastda telefon nomerlarini qo'yaman. Telefonlashib baholarni bilsanglar bo'ladi. Чехол larimiz, torpeda чехол, Damas, и kilit breloklarimiz. Bundan tashqari Tracker 2 ga дуга mizga oldini orqasida turadi. Bilasizlar, demir arkasından bor, oldindan bor. Dim zo'r, dim богатый ko'rsatadi. Ham masalan o'yli baland pastda ver tegadigan bo'lsa, защищать etadi, do'stlar. Xullas, yangiliklarimiz ko'p. Bizdan uzoqlashmanglar, layklarni bosib, yaqinlarimizga tashlab turasizlar, do'stlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.